Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana sizlarga navbatdagi uyg'urimizni egalarining uyiga olib kelib o'rnatdik. Qo'qon Yaypan 5 metrga 2 metr qilingan, xon taxtasi 3,5 metr, pufiga 6 terlik yotmish, bolishi 8 ta. Burchagi ochilib oladi deganlarga mana shunaqa qilib gullarni qo'yib qo'yishadi. Ichlariga keladigan bo'lsak, 100% sasni yog'och. Shunchalik teri aralashmagan umuman. Narxiga keladigan bo'lsak, akamizga Qo'qonga olib kelib o'rnatib berishimiz bilan 7,200 ming so'mga xuddi mana shu komplektimizni olib kelib o'rnatdik. Xudo xolasa 5 yil garantiyasi bor, behijolat. Xo'p, mana bu ko'rib turgan bo'lsanglar, mana burchak ochilib qoladi deydi-yu, asheriga mana shunaqa qilib qo'yib qo'yishadi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa murojaat qila olasizlar. Xudo xolasa kelayotgan hayitlarga chiroyli qilib bonus narxlarda qilib beramiz. Podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yganlarga bonuslarimiz bor. Xudo xolasa chiroyli qilib bonuslarni qilib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Telegramimiz va WhatsApp nomerimiz bor. Aloqaga chiqa olasizlar. Sizlar bilan doimgidek Nodirbekman.